Hurmatli kanalim kuzatuvchilari, mana to'y sezon boshladi. Sizlarning muammolar hal qilish maqsadida sepnabod tayyorladim. Bu sepnabodga nimalar kiradi? Mana bu tilla qoshimiz. Ko'rishingiz mumkin, orqalari bando bilan berkitilgan, did bilan ishlangan. Mana bu koronamiz. Jiletda shapkachamiz. Mana bu patli abadogimiz. Bu patli abadogimiz organzalar bilan zo'r ketadi. Mana bu nafis kolleksiyamiz kiradi. Hamda mana bu abadogimiz. To'rli abadogimiz. Ikkitalik yashil bargli abadogimiz. Ko'rishingiz mumkin, orqalari lenta bilan o'ralgan, berkitilgan, simlari sochga, ro'molga yopishmaydi, ilashib qolmaydi. Pushti ko'zli toshdan yasatilgan abadogimiz. Hamda har bir kelinchakda bo'lishi kerak bo'lgan zedigardon. Albatta zirasi bilan. Mana bu ziramiz ham qo'shib beriladi. Hamda bo'lajak turmush o'rtoqlariga ismli tasbih yasab beriladi. Bularni hammasini 599 ming so'mga olishingiz mumkin. Birinchi to'lov qilgan insonga beriladi. Endi bu videoni kimga jo'natishni bilasizlar? Bo'lajak kelinlarimizga hamda dugonasining to'yini qilmoqchi bo'lgan